Assalomu alaykum. Armonlarni yo'qqa chiqaruvchi baxtlimiz loyihasi yana efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi qahramonlari bizni yanada fikrlashga, shukr qilishga undadi. O'zbek oilasiga kelin bo'lgan rus qizi Oksanani sabru bardoshi, metindek irodasiga tan bermaslikni iloji yo'q. 12 yildirki nogiron, parvarishga muhtoj turmush o'rtog'ini kaftlarda tutib yuribdi. Bu borada u sizu bizdek o'zbek ayollarni ancha munchasiga o'rnak bo'la oladi. Qoyil qoldiradigan yana bir tomoni esa kelinimizni o'zbekona urf-odatlar, udumlarga bo'lgan hurmatida ekan. Oksana to'yxonaga kelin salom qilib kirib borishni orzu qilgan ekanlar. Ularning boshqa orzulari va taqdirlar haqida hikoyani ko'rsatuvimiz davomida bilib olasiz. Afslamisami keyin dedi. Yo'q, afslamayman dedim. Arada bir uch yoyda, to'r oyda bir shunaqa bo'lib qoladi, oy yangilaganda, oy eskilaganda. Ular kelin qilib olishmaganda meni 5-chi qizni qilib olishgan. Rusmanda o'zi musulmon dinini qabul qilganman. İsmim, familiyam Karatkova Oksana. Ohangaron shahrida tug'ilganman. Piskentda katta bo'lganman. 1990-yilman. 31 ga kirdim. Rusmanda o'zi. Otamam rus, onamam rus. Endi ko'p o'rtoqlarim rus bo'lgan, rus o'zbek aralash bo'lganiga men o'zim o'zbeklar bilan ko'proq muloqot qilganmanda. Shunga mahallada o'sha otam, onam ishlagan boshliq bolalari bilan o'ynab yurganimga bu o'zbekka kirishib ketadi deb ota-onam o'zbek maktabda berganda. O'zbek maktabda o'qiganman keyin. Yo'lasi Sattor. Yoshingiz nechida? 5-chi yil tug'ilgansiz. Bilmayman, savollar bilan. Kim bo'lishni orzu qilgansiz katta bo'lsam deb? Maktabda sinfda o'qib kelay faqat yarmini. Siz kenda maktabda o'qiyapsiz? Yarim o'qmadik, yarim o'qma, ana qildik. Nechinchi sinfgacha o'qidingiz? 6mi, 7mi bilmayman, o'sha qizlar bilan sinfimiz. Men Yuldash va Saida. Shu Abdusattorning singillari bo'laman. Shu akam yoshligidan mazalari bo'lmagan edi. Chaqaloqligidan sudurgalari bor. Maktabda o'qigan, 3-chi sinfgacha o'qigan. Uzlashtirish unaqa yaxshi bo'lmagan baribir. Ongrafar past anaqa bo'lgan, detiskka xarakter bo'lgan shunday ham. Mazasi ko'p bo'lmay qolardi. Ko'p bansada ko'p bo'lardi. Bir oy maktabda bo'lsa, bir oy haligida bansada bo'lardi. Zoylamiz qiyin sharoitda bo'lgan. Otam bilan onam fermerda ishlagan, mol fermalarda. Katta mol ferma bor edi Piskentda, o'sha yerda ishlab yurishgan ota-onam. Onam bilan odam ajrashib ketganda keyin. Onam boshqa joyda, lekin maktabimiz oltida yashaganlar, banyada ishlaganlarda. Onam keyin 2008'da moshina urib ketgan Piskentda, otam qo'lda qoldik. Shu xolam bor edi, egzak, onam bilan xolam. Bir kuni keldilar, moshina urib ketdi, onayin deb xolam keldilar. Unda ham menga aytmadilar, ukam olib ketdilar. U darajada urilib ketganki, yuzlari tanib bo'lmasdi-da, faqat taniganimiz mana shu kichkina qaynsinim, o'rtog'im kostyum berganda tug'ilgan kunlariga onamni. O'shadan tana olganmiz. 10 darajada tana olmas darajada urilib ketganda yerga sudralib ketgan ekanlar. U paytda 7 sinf bo'lganman. 2 yil onam o'tganlarini ham ishonmaganman. Oldin pensiya olamiz. Hozir pensiyani olamiz yaqinda. Pensiyam bor. Olib olmayapti. Men olaman yaqinda pensiya. Boshida yolishib keyin abadonlik qilib qo'ydi. Mahalla. Mahalla ishlatdik. Yoshligida ikkalamiz birga katta bo'lganmiz-da. Ko'chada birov ursa ham, boshqa qilsa ham ura olmasdi. Men borib o'zim yugurib zashta qilib, bor urib ke deb o'rgatib, o'zim ana qilganman. Shuning uchun yugurib o'zim keldim bu yerga. Birga katta bo'lganmiz. Orqamdan ketim bo'lganligimiz uchun yig'lab kelardi, urdi derdi, lekin birovga bor ziyon tegizmasdi. O'zimizga ziyon tegdirardi. Sal asabiylashib qolsa tishlab olardi. Aniqlar, endi mana yuzim shundan qolganda. 4ta qiz, 3ta bitta o'g'il, kattasi, eng kattasi. Ko'rsatmagan joylar qolmagan.
avlat da yok ona kadar sa. Avlat da yok. Proste yanda çillada alek koygen de aralap koygen eken de. Çilla payet. Topam bunu tıkkanda bir ayol kegen eken uyumuzge. Şundan kem bu şun yapıp koygen de. Çirilap koygen de. Altı aylık de. Sıra buğum rahmali tahminler. Şu hatın kırmasın uyge. Şunaka ayol adı de. Dip şuna edigen eken de. Yani eskiciden alek gitgen de. Elma amal berip gitgen de. Şu gitgen eke çirilap yığılap kalıp şudan getip koygen. Onun alını yakışı bugen. Sağlam tuğulgen bugen. Ben şu küçükkene kayınsinim, ortağım kan bugünlüğü için ATP ama bir akı bir madde şu kanikolda 9. sınıfımızda kegeğimiz, yutuyuz 8. sınıfta. Bir yıldan kim bitirip, bunlarla yerge tekken ben. Bunlarla hem, ne mazı bulat, ayol kıdır bir yürüşken. Lekken bunlar yürek oturmagen mi, 3-4'te adam ait, ayollara çıkanıken. Ben şu kiyegem ben, şu ortağım Ohongaron'a aylantırıp çıkan, kayırdalıgını bilmegem ben. Ohongaron da tolgem ben, eşitgem ben, lakin kim agem ben de. Tolgenimden beri. Bir konu şu kiyegemden ki, hocayenim yaş kurup koyan kirliler. Şu ortağınca ait, ait menge erget iyisin de koymadı şu küçükkene kayınsinim. Kim bir iki martta az açken kayınsinim. Ortağı koy. Ham katta ekanlar ku mendan 80-yinchi yillarda 10 yosh mendan katta. Qo'y o'rtoq, qo'y desam keyinki o'rtoq endi necha yildan beri birga o'qiymiz. Qalin do'st bo'lganmiz-ku. Biz ham oilamiz endi sal qiyin-u, senikidan har holda sal normalni-ku, Aksan dedi. Otamga aytdim, "Mahallani qizim, o'zimiz sharoitimiz bu bo'lsa" dedi. Ular sharoiti yaxshi bo'lsa bir kelsin onasi. Keyin qaynanam borib gaplashdi otam bilan. Endi biz sharoitimiz biz birovlarkida turardik, uy joyimiz yo'q. Endi ukam ana katta bo'ldi, endi harakat qilyapti. Endi bobo ota-ona boshiga bitta uy qilmasa bola bo'lmaydi. Bu ko'p qiynalgan oilalarga uchun turib bunga aytgan. Bir oshdagi oshligidan kelin qilamiz, kelin qilamiz deb hazil-hazil bilan mashina olib ketganda. Shu sinim agar hali qilsang, bitta uyda haligisi bo'lasam, sen hech kim hali qilmaydi. Uradigan, so'kadigan erkaklarga qaraganda mana shu ichmaydi, chekmaydi, hurmatining joyiga qo'yadi. Akam deb shunday degandik. Shu 29-30 ga boray deganda talab-talab yurganlarda o'zlariga ko'ngliga o'tirmagan ayoli olmadilar-da. Oxirgi shu qaynanamga borib, "Aya, opa mana o'rtog'i ayt, Gulshan o'rtog'ini ayt. Menga erga tegsin" deb aytgan uchun ham ayam borib qizim shunaqa o'lim ko'rni qo'ygan senga. Agar mayli desa mana sharoitingni mayli o'zimiz qabul qilamiz. Hech narsang kerak emas. Shunday o'zingni qabul qilamiz deb aytganlar uchun. Endi baribir menda ham orzu bor edi. Hamma narsa bilan kelib yashashga orzum bor edi. Endi iloji yo'q edi. Endi buni orzusi yoshligida lekin ko'p aytardi. Qachon to'y bo'lar, qachon to'y bo'ladi deb aytardi lekin. Qachon men uylanaman derdi. Endi yaqa bordik, to'g'ri kelmadi. To'g'ri bu aytgandek, ikkita farzandli ayolni ham dadam topdi. Alay qilib yashab ketar deb. Keyin u ham to'g'ri kelmadi. Bizga to'g'rimiz kelmadi, to'g'risi. Endi ikkita bolalikda oladimi? Dada tengi chiqib qolar dedik. Keyin bu kelinimizga alay qildik. Sendek baxtli odam bo'lib yashaysan, masalan, o'zimiz yordam beramiz, qiynalganingda, qo'qilganingda deb shunga alay qildik. Bu umr uzoq bo'lsin, rozi bo'ldi, kelib ko'rdi, yoqtirdi, mayli dedi. Endi bu savob uchun qildim va o'zini masalan baxtli hozir endi. Boshida kelganimda yuragim disetdi. Endi unaqa bular meni oladi deb o'ylamaganman-da. Tavakkal qilmadim, endi peshonamni bo'lsa bo'ldi, bular bo'lsa bo'lar deb ularga yerga tegib ketdim-da. Men endi o'qishim sharoiti bo'lmaganligi uchun ham o'qiy olmayman deb undan ko'ra oila tevratib uy joyimni qarab o'tiray qolaman deb bularga tekkanman-da. Otam ham boshida aytdilar, "Qizim endi o'zbek-ku, tishi ruskaya" dedi. "Xo'p, ruskaya bo'lsa ham yurak urgandan keyin baribir siz ham onamni yurak urgandan keyin yaxshi ko'rgansiz-ku" deb aytganman-da otamga. "Mal qizim, hayot seniki, sen yashaysan. Afsuslanmaysanmi keyin" dedi. "Yo'q, afsuslanmayman ota" dedim. Chunki onamni rosa yaxshi ko'rardim, xolam o'tda arada.
Fatih Zuhra bo'lganda, bular yilma yil ketib qolganda, hammasi pocham, onam, xolam, to'tam tirik qolgan. O'shanga bir kun shu keldilar, 2-3 marta kelib ketdilar. O'zimdan ham so'radi qaynanam, qizim, sharoitini tushuntiribman. Endi balki sen russan, bizga farq bor-da dedi. Agar sen o'zbek dinini qabul qilsang, rus ana dinlari yoki biror narsalarini ana harakatni qilishing kerak emas dedi. Endi men o'zbeklar ko'p yurdim, shu kichkina qaynsinim ham o'rgatib turdi. Shunaqa o'rta o'zbeklarda shunaqa bo'ladi. Urf-odatlar bunaqa bo'ladi dedi. Ha, turmushga chiqishimdan oldin o'zim musulmon dinini qabul qilganman. To'g'ri endi ko'nib qolishimga bir 8-7 oy ketdi qabul qilgan. Chunki rasul aytibman, o'zbek anaqa dinlariga, keyin ana namozlariga juda qiziqardim-da yoshlikda. O'shanga endi mana xudo xolasi namoz o'qishga ham o'rganmoqchi bo'lyapman. Qiziqaman hamma narsalarga, o'zbeklar urf-odatlariga hammasiga qiziqaman. Endi xudoga shukr, xo'jayinim, bolalarim bor, shular deb yashayapman. Baxtliman. Shu faqat orzuyimiz bular kostyum kiya olmaganlar, men oq ko'ylak kiya olmaganmiz. Sal sharoitimiz qiyin bo'lgani uchun oddiyroq qilib o'tkazganmiz. Xo'jayinim shu mazalar bo'lmay turadi. Ko'p yiqiladilar, ko'karib ketadilar. Epilepsiya kasalliklari bor. O'shanga davolashga harakat qilyapmiz. Endi uje ich-ichlarga sinib ketgan ekan. Endi Alloh bersa shifosini tuzalib ketadilar. Bo'lmasa shu bilan qolib ketar ekanlar. Lekin bolnitsaga yotqizib, har 6 oyda yetib, mana pensiyalarini ham to'g'layapmiz, xudo xolasi. Kichkina qaysin aytgan, aka mazasi bo'lmaydi. Men mazasi bo'lmaydi degani o ta daraja bunaqa mazalar bo'lmaydi deb o'ylamaganman-da. Birinchi yerga tekkanimdan keyin 1-2 oy qo'rqib yurdim. 1-2 marta katta qaynsim ko'rsatganda shunaqa, agar yo'q suv sepasan yoki olib qoshiq tiqasan, yo'q qo'lingda biron narsa yuvishor onasi bo'lsa, plastmassli bo'lsa, o'shani ana qilib olgin, tiqib olgin deyishar. Arada bir uch yoyda, to'rt oyda bir shunaqa bo'lib qoladi. Oy yangilaganda, oy eskilaganda mana shunday bo'lib qoladi. Mana u kuni ham mana ko'k 19ga ikkol qilamiz deb chaqirtirgan ekan, borgan ekan, hushidan ketib qolibdi, javob berib yuborishibdi. Shu doktorni ko'rsa qo'rqadi, oq ko'ylakni ko'rsa qo'rqadi. Ko'p pensiyada yotganda yoshligidan shunga. Yozda ko'proq shunaqa bo'ladilar. 3 oyda, 2 oy, 3 oy orasida bitta-bitta bo'ladilar, lekin na ko'p bo'lmaydilar. Mana bu yil yana shunaqa ozgina shu issiq juda kuchli bo'lganligi uchunmi, balki o'shanga siz anaqa mazalar ko'p qochib qoladi. Ertalabdan bir mazalar qochib qoldi. Yashim, xudoga shukr, uyda bo'lganman, o'zlarga keltirdim. Endi boshida sal qo'rquvim bor edi, qaltirardim. Keyin shu o'rganib qoldim. Xuddi o'zim mana doktor bo'lib qolganman-da xo'jayinimga. O'sha mazasi bo'lmagan paytda o'zim opani qo'laman deb qutqaraman ular. Boshida yangi kelinchaligimda uxlab qolganimgami, qaynatam kelinchaligi ham ko'nib ketdilar. Bu hali ro'z. Hali biz urf-odatimizga ancha bor, 1-2 yil o'tsin, 3 yil o'tsin, mayli o'shanda ko'nikadi deb qaynanam, qaynatam ham bir-birlari bilan gaplashib qolganini eshitib qolganman. Ular kelin qilib olishmaganda meni 5-chi qizi qilib olishgan. Qanday qizlarga muomala qilsa, menga ham shunaqa. Men bilmagan narsalar misol uchun katta qaynsinim, o'rtadagi qaynsinim, to'rtta qaynsinim ham o'rgatishadi. O'ris bo'lishiga qaramasdan shu bizani hurmatimiz qilib, izzatimiz qilib kelganda keldi, ketganda ketdingizmi deb choyimizni qo'yib, ovqatimizni qo'yib, Allohga shukr, yaxshi kelinimiz. Hech kelinimizdan nolinmaymiz. Oxirigacha shunday bo'lsa, hurmati hech qachon yo'qolmasin kelinimizni. Rahmat bunga kattakam. Mashna ob o'tirganiga, ali qilib qarab o'tirganiga. Farzandlari Allohga shukr soppasoq. Gulsanamjon 3-chi sinfda o'qiydi. O'qishlari yaxshi. Ongi ham yaxshi, Allohga shukr. Chiroylikgina, oydakgina. Samandarjon jiyanim ham aqlli, xushlik. Karantin bo'lganidan keyin televizorda o'qitish deganim ular qorovra chiqdi. O'shanga iloji yo'q. Televizor oldik deb kreditga. Bolalar uchun. Ha, bolalarim uchun. Qiynalsak ham er xotin to'lab turibmiz. To'lovlar bor mana domlarda. Svet, suv, gazlar bor. Yetkazyapmiz, xudoga shukr, Allohim yetkazib turibdi. Men bog'chada ishlayman, nyanka bo'lib, yordamchisi bo'lib. Men ham hozir yaqinda kirdim. Shu qayerda ishlasam o'sha o'qimaganligi ham balki anosi bordir.
Farosh o'sha yordamchi bu. Qo'limda kelgan ishlarni qilmadik. Xo'jayim obodonda ishlaydilar. Oldin mashta bog'chada qorovul bo'lib ishlardilar. Kunduzi ham, kechasi ham. Shu bog'chapalarga yordam berardilar, musor tashishga. Oilasiga rasa mehribon. Ko'chadan nima topsa ko'tarib keladi, bolalari bilan baham ko'radi. Ayoliga birinchi o'chirt o'zi yemaydi hech narsani. Ayoliga olib kelib qo'yadi. Biz kelsak ham endi olmoqchi bo'lsak tegma dedi. O bolalarim bilan, oynam bilan deb shunaqa deydi. O'zi yemaydi, lekin magazinni bir narsa olsa ham shu bolalariga, aliga, uyim, joyim deydigan. Masalan, sog'lom erkaklarga qaraganda bu yaxshi. Ichmaydi, chekmaydi, Allohga shukr. Ash xotini mazasi bo'lmay qolsa, qayering og'riyapti, yur doktorga bor deb aliq turadi. Biz o'zimiz ham ko'p o'rgatamiz. Mazasi bo'lmay qolsa, aliq qil, doktorga olib bor, ko'rsat deymiz. Akamiz to'ylar to'g'risi qo'limiz kalta bo'lganligi uchun endi dadam ham qo'li kalta bo'lgan, onam ham qo'li kalta bo'lganligi uchun opa singil o'zimiz ishlab to'g'ri avakimlar ham hissasi qo'shilgan. Bitta eng ko'proq singillarimda hissasi ketgan. Mushtak boshi bilan maktabda o'qib yurishib, dalay qilib, shular to'yini qilib beraylik deb mahallaga kichkinaroq qilib Mamitda elga osh berib, o'yin kulgi qilganmiz. To'g'risi, lekin oq ko'ylak kiyilmagan. Har to'yda ko'rganimda oq ko'ylak ko'rsam yig'lab borardim. Endi bu ham Xudoning anaqasi-yu. Ko'pchilik o'rtoqlar mana kollektiv bilan borasiz to'ylarga. O'shanda ham miyazda xayol o'tadi. Shuna bo'lganda pul kelin ko'ylak kiyardim. Hocam kasım kiyib olardi deb o'zimga o'zim ko'p savollar berardim da shuna qilib. Lekin bir paytlar sinim aytardi, niyatinga yetsa oq ko'ylak kiyasan deradi deb aytgan edi o'sha sinim. Gulshanaxon. Mana kechiginda uyda o'tirib, televizor ko'rib o'tirganimda turib aytdiki, "Aya" dedi, "Shu kinoyimlar shunga chiqaraymi?" dedi-da. "Qo'ysang-chi nima dedi? Hali keladilarmi, yo'qmi? Bo'ladigan narsami, bo'lmaydigan narsami?" dedim. Yo, aya mana qo'shnimiz chiqdi-yu dedi. Seni kinoyim ham xursand bo'lib qoladi dedi. Keyin telefon bunga aytmay turib biz telefon qilib sashini yozishni boshladi qizim. Kinoy shunaqa shunaqa dedi. Bir ham xursand bo'ldi, o'zida yo'q xursand. Baxtlimiz degan ko'rsatuv ko'rib, vaq dedim. Ko'pchilik anaqa bo'lyapti ekanda, baxtini yana his qilishyapti ekanda, qani edi men ham shunaqa shu ko'rsatuvga tushib qolsam edi. Xo'jayinim bilan, bolalarim bilan deb o'tiruvdim. Bir haftami oldin qaynsinim aytdi, "Kel yozib ko'ramiz." Endi menda Telegram yo'qda, qaynsinim qizida bor. Keyin "Etjinimizlar qo'yinglar" dedi men. Bular shunda bana kelmasa kerak. Endi prosta televizor chiqadigan narsa-ku desam, "Yo, bu haqiqat" dedi. "Mana bizda ham konsert bo'ldi bu to'y" dedi. O'shaning keyin tavakkal qilib yozib ko'rdik-da sizlarga. Endi uni akam orzu o'zida bo'lishi mumkin. Faqat sirtiga chiqara olmaydi, chunki uni yoshligidan biz o'zimiz ongini alayqib boshqarib, o'rganib, alayqib qolganda o'zi mustaqil gaplasha olmaydi. Endi o'zbeklar to'yi bilan rus to'yi boshqachada. Men kelin ko'ylak kiygan bilan ruslarda ko'proq ichish, o'ynash bo'ladi, lekin o'zbeklarda saposiroq. Boshqacha urf-odatlari bor-da. Kelin salom qilishlarida siyoqadi. O'zim ham kelin salom qilganman, lekin mana to'ydagi kelin salomlar, mana yaqinda qaynsinim qizini ham uzatdik. Bir shirin kelin salom qildi-da. Shu ko'ylakda o'zimni tasavvur qildim-da. Qaynsinim o'rnidaman deb o'sha kun to'yda ham shunaqa xayol qilib o'tirdim-da. To'g'risi, onam to'yim ko'rmagan uchun ham ichim to'lib turibdi-da. Bab onangiz bo'lsa boshqacha bo'ladi. Endi otam bor, Xudoga shukr, yashayapmiz. Yerga tekkanimdan keyin baribir hamma ota, ona keladi, otfoqqa berishadi. Shu onam bo'lmaganlari ham yuragim ezib turadi baribir. Endi shu oilamdek hammasi borishini istayman. To'g'ri, endi onam yo'q, onam o'rnida qaynonam, o'zim onamdek. Shu oddiyroq bo'laversin, dabdabali kerak emas, isrofchilik kerak emas, oddiyroq bo'lsa ham bo'laveradi. To'yxonaga kirgandan keyin baribir yo'q-yo'q aytiladi, kelin salom qilinadi. O'shalar orzularim bor edi.
Mana ko'rsatuvimiz qahramonlari bilan yaqindan tanishib oldik. Endi esa ular uchun juda ham bir orziqib kutilgan kun, ya'ni to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. Avvalo Oksananing oq ko'ylak kiyish orzusini amalga oshiramiz. Bunda bizga kelin liboslari saloni yordam beradi. Assalomu alaykum. Kimsiz? Salonimizga ismingiz nima? Oksana. Oksana. Keling, men sizga bugun orzuingizdagi libos tanlashda yordam beraman. Keling. Oksana, birinchi libosimiz juda ham nafis ishlangan bo'lib, gulchalar bilan. Oldi qismi esa hammasi ruchnoy qo'l mehnati bilan ishlangan. Yubka qismi esa Fatim bilan yoz mavsumiga juda ham mos ko'ynik. Bu ko'ynigimizdan chet eldan maxsus olib keltirganmiz. Rahmat, rosa chiroyli. Undan ham yana chiroylilari bor, ko'rsak bo'ladi. Keling, keyingi ko'ynigiga o'tamiz. Ko'rsatgan qizlarim menga yaqdi. Muomalasi ham yaxshi. Har xil ko'ylaklar ko'rsatdi. Hammasini bir chekada kiygim keldi, lekin bittaginasini taradim. Rahmat. Juda og'ir bo'lmasin dedim. Yaxshi, men ko'nimda chiqdi ko'ylak. Rosa yoqdi. Rahmat. Kelin ko'ylak tanlandi. Endi kuyov to'rani yasantiramiz. O'zimiz tanladik, yaxshi. Kiyib yaxshi. Yoqdi, yaxshi. Do'kon xodimlari Abdusattor akaga bir necha xil kostyum shimlarni ko'rsatishdi va ularga ma'qul bo'lganini sovg'a qilishdi. Stilist Madina allaqachon kelin obrazi ustida ish boshlab yubordi. Pardozi va soch turmagi o'ziga juda yarashgan Oksana ko'zguga boqib quvonchini yashira olmadi. Abdusattor akiga ham kuyovlik sarposi juda yarashibdi. Baxtlimiz loyihasi tomonidan to'yona qilingan to'y avtomobiliga o'tirgan kuyovni kelin liboslari saloniga kuzatib qo'yamiz. Xonada bazimga tayyorgarlik davom etmoqda. Kelin kuyov taxtiravoni rangli gullar va chiroqlar bilan bezatildi. Davra markazidan shirinliklar hamda maxsus to'y torti o'rin oldi. Kelgan mehmonlar dasturxon atrofida jam bo'lishdi. Rasa ochildilar. Rasa chiroyli. Unaqa kostyumda keladi deb o'ylovdim. Lekin ichimda shu kostyum anaqalari tuzilovdim. Ko'limda shu o'ylangan narsam bo'lib chiqdi. Rahmat. Rasa o'zgarish bo'ldi. Menda ham, xo'jayinimda ham rasa o'zgarish bo'ldi. Oksananing uzoq yillar qalbiga tugib kelgan armoni bugun yo'qqa chiqdi. U oq libos kiydi. Baxtlimiz loyihasining yana bir qahramonlari bugun ajoyib to'y tantanasiga guvoh bo'ladi. Baxtlimiz. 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 Thank you.
makan oyna bu Akmata şerefli mi? Şükür şu kullarga yettik biz Kalan kanday oyna mı? Ko'rsatuvimiz qahramonlari Abdusattor hamda Oksanani kutib olishga tayyormisiz? Unday bo'lsa, Guldiroz qarsaklar bilan taklif etamiz. Mana ular. Hozir kirishimda shu kelin salomlik qilganimda onamni tasavvur qildim. Onam yakında turganını sezdim. Bilmiyorum, kalbim sezdi şekilde. Şu kamaları korup yığladım da az günü tutamadım uzunluğum. Malik kogeli geldi, kuda kışkırı, ödüklerim kanasız kil olmasayım. Asosiy adamım geldi, dükkanım, ham sınıftaşım, ham ortağım. Hayır deyman, erkeligim, boşaligim. Şu iken de kız bolanin Xursand bo'ldim, rostayam xursand bo'ldim. Orzu havasi ushaldi bolamni. Ballarini oldida bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham deb rosa xursand bo'ldim. Xursand bo'lganimdan yig'lavordim. Achkin ichida baribir hech kim bilmaydi, boshqa qilmaydi, yig'lavordim. Xudoga shukr, Allohga shukr, meni bolam mana to'y bola bo'lganday to'y bo'ldi. Mana kelin kuyov bo'lib, libos kiydi deb, ay dekkina kuyov bo'ldi o'g'lim. Şimdi kurup yürüdüm bir paytlar. Şunakka toyxonaya kiretkenim. Toylarım, şu bollarım yugurup yürgenlerim. Bu da şu düşümdeki bu. Amal gaştı, Allah aşırsa, aşıraman dese aşırarken. Çıralı buluptu. Dadamam çıralı buluptu. Kenayim sabırlı. Bir nöqti orzusi kelin ko'ylak kiydirmadilaring deb arman bo'lib qoladi. Mana xudoga shukr sizlar sharofatlaring bilan. Mana oq ko'ylaklar kiydi, akam kasim shimlar kiydi xudoga shukr. Rahmat sizlarga. Dadam bilan ayamni ko'ylagi bo'lishdi. Yaxshi bo'ldi, chiroyli o'tdi. Afsuslanmayman bularga tekkanimga. Alloh yetkazganiga shukr deyman shunda. Bolalarim bor. Bir xil bolalarsiz o'tadi dunyoda. O'shancha Allohim mendan shukr aytamanki, bolalarim sog'omon bo'lsa, xo'jayinim sog'omon bo'lsin. Sizlarni estrada xonandasi Abduvali Rajab qutlaydi. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar. Sizlarni ko'rganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Va albatta shu o'rinda kelin-kelinimizni tabriklab qolamiz. Baxtli bo'lsin. Nima deydi? Shunaqa kunlari juda ham ko'p bo'lsin. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Marhamat. Juda ham quvondim. Rahmatim. Shundaymi, akam shunday chiroyli, kinoyim shundaymi, baxtli bo'libdi, o'qilayotgan. Shunday quvonib ketdim.
bundan derecede açılıp, çıralı olup geçişini tasavvur kılmadım. Rasim çıralı olup geçti. Hem dükkanım, hem kenayım. O an gittim. Cüdeyim kuvandım. Gepiriş gücütülüm olacağız. Ne olup geçti. Kelemen de uyulama geldim. Özlerim varıp geliyorlar. Cüdalmıyım ben beni de oturup. Cüdeyim kursam var, rahmet. Allah'a şükür, kul ayağı bud, misal sağlam adamla ailesini bakalmaya yürüptü. Beni oğlum Allah'a şükür, Kudaya şükür kılaman. Dertmen bugün bilenem ailesini bakıp, alıp, gül deyip o yürüptü. Hem muhabbet var, hem sevap var. Ne etkenim de şu, İlgiti gemen, şu yaşayman digerimden ki şunu kurdum. Doğru başa da bir hikmette etkenimle korktum. Lekin baba insan yaş kursa adamı organışke yürek bararken. O şey için benim belki Allah'ım sapkı gendir. Organsın şu adamge birbirini çün yaptı diyotkendir Allah'ım. Şunge şükür. Mana kelin kuyovimiz qariybki 9-10 yildan beri birga yashar ekan, farzandlari bor ekan. Bugun ularni chiroyli kunlarida mana to'ylariga kelib, shuni ko'rdimki, xuddi bugun tanishganday bir-birlari bilan shunday hayajonning ustida bir hayajonlanishyapti. Uni ularni ko'rib, to'g'risini aytsam, men hayajonlandim, chunki juda ham yaxshi kun, esda qolarli kun bugun. Baxtli bo'lasin. Endi kelin kuyov bizning muxlisimiz ekan. Ko'ngillarini ko'targan bo'lsak, albatta xursandmiz. Hamiş yaş günleri ko'p bo'lsin. To'g'risida esa o'ylab-o'ylab hozir ular tushirdim. Ular vaqti umrida unaqa narsalarga tushmaydilar. Va hozir o'yinlarini ham ko'rgan bo'lsangiz, faqat qo'llarini ko'tarib sakrab-sakrab o'ynaydigan anaqada. O'shanga hozir sal o'ylab o'shani shunaqa qilib o'ynaymiz. Sal o'zingiz tutib o'tiring deganimga shu men gapim yakira shunaqa o'ynadilar. Ballama oynadık, kelime oynadık, bol yoktu. Oynadık ya, sakın. Hayatımda şu hocayenim umruza buluşunu istemem. Çünkü ata bosa bollar boladı. Ona bosa bollar boladı gendi. Şu ülkelerimiz, işgülü, kanca Allah umur birse, şu keçi yetip yaşaylık, bollarımız kata kovalaylık. Malin anamam yo, uzun otam ge, ana ikinci anam, kaynanam buldular. Kaynatamam ikinci otam de. Ular gem umur uzak dileyman. Allah kim gene bana nasip kıyam bası, şuna niyetler ge yetsin. Bu kostuğunu yaş tarafı, bana kelin köylerimizin tuyları bulma gereken, lekin babır birbirlariga mehrlari, o'sha sevgilari kuchli qilib, taqdirli taqodosi bilan birga shuncha yildan beri yashab kelishayotgan ekan. Lekin ko'nglarida bir umrlik armon qolmasligi uchun bu loyihani eng yaxshi bir tashabbusi deb ayta olaman. Mana shu sharoitni, mana shu bugungi kunni o'zlari xohlagandek chiroyli kechani ularga bag'ishlab berayotgan sizlarga avvalambor o'zimizni tashakkurimizni shaxsan o'zim nomidan yurtimizni o'sha yurttaşlarımız namından hem teşekkür, hatta rahmet bir koşumuz gerek. Salamat böyle, şuna kadar gayeler bilen, şuna kadar kürsüyle bilen çerçeğim bana. Avsunum yaşlıgı da üyteler, üyüzge bulup, kiçkineydi de mi? Kocanın ilk kiçkine kencetoyuydu. Kenjatoyga yo'qolish kerak aslida. U endi nima qilmadi da men qilganman, men qurganman, falon qilganman deb bu o'g'il tug'di. Endi bu uyga ega bo'ladi deb turib buni sovuq qilib amal bergan. O amalni men bilmaganman. 12 yil rosa qiynaldim bolam bilan. Bormagan joyim qolmadi, bosh qaratmagan joyim qolmadi. Doktorlarga aytsam, doktorlar bizni nimamiz emas dedi boshida. Eskicha dedi. Eskichaga ham bordim.
o'rnini topolmadim da hisob. O'sha vaqtda to'y bo'ldi da qarindoshlarnikida. Qarindoshlarnikida to'y bo'ldi, ular ketishdi da qaynonam bilan qaynotam men qoldim. Men keyin hali bolam dedi, kechib ketib borasiz dedi. Bir narsa qilarsiz a dedi. Men aytdim, men qilaman, qo'yaman ayajon dedim. Shu bilan men tik turdim. Bu yig'lab qoldi. Yig'lab qolgandan keyin men aytdim, to'xta qonim to'yg'izay dedim da to'yg'izdim. To'yg'izib bo'lib yana dumalatib qo'ydim. O'shanda avsunim keldi. Kelgandan keyin qo'liga oldi. Bunday silkitdi, silkitdi-da. Ayam yo'qligida sana ovolayim, o'ynatayim dedi. Ana shu armon menga. Alamim, alamim, manim. Alamim, alamim, manim. Yuragimda manim, manim. Yashaysan bir o'zing dildor. Mata chiqdi, olib chiqmadi. Yoqdi. Bulmagandek qalbimizda. Dadam bilan ayam varsga tushganlari yoqdi. Ko'proq. Jonim yomg'irlar. Yog'ardi tinmay biz uchun. Bugun esa sensiz. Juda baxtliman, rahmat. Shu otam kelmaganisa ozgina olmasak, juda baxtliman. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik qilib berdilaringiz, loyim ishlaringiz yurishsin, undan ham balandroqqa chiqinglar. Alloh nima niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatli etsin. Endi bo'lsa jonim, uzoqlashdik biz bugun. Eko qo'shgani bilan qo'sha qarib Orzu havasını körüp yürüyüş nasip etsin. Hiç bendanı katordan kam kımasın. Endi bolsa canım uzaklaştık biz bugün. Yollaringa zor bu dilim yor. Güzel yor yomg'irlar. Shirin bo'lib tarasa yoqdi. Yo'g'ardi tinmay biz uchun. Bugun esa sensiz yolg'iz o'zim. Chiroyli bo'ldi, yaxshi bo'ldi to'y. Xursand, baxtliman. Rahmat. Yomg'irlar yog'ar edi.
bizning dasturimizni tomosha qilgan har bir yurtdoshimiz o'ziga bir bor razm solgan bo'lsa ajabmas. Bir xonali uyda ikki farzandi bilan istiqomat qilayotgan bu oila buni qarangki, baxtiyormiz deyapti. Ular shukr qilishyapti shu holatda ham. Qarang, bizni shukr qilishimiz uchun sabablar qanchalar ko'p. Biz ko'rsatuvimizning bugungi qahramonlarini, orzularini amalga oshira olganimizdan, ularni quvonchiga sherik bo'lganimizdan baxtiyormiz. Agar to'y borasa sizning ham orzularingiz bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Qolaversa, ko'rsatuvimizda hamkor sifatida ishtirok etmoqchi bo'lgan insonlarni ham Telegram orqali mana shu raqamlarga murojaat qilishlarini so'raymiz. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz, armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.